Assalomu alaykum qaynonamizlar, obunachilar. Xudo xolasa biz Andijon aeroport oldidagi kargoga kelganmiz. Xudo xolasa 200 talik akamiz Qirg'izistonga o'shga olib ketyaptilar. Xo'p, 20 taligimiz. Asi aytayotgan cho'tkasi, xo'p, stabilizator shirankalari 1 yil, elektronikasi 2 yil, xo'p, temirlarga garantiya qog'oz ham yo'llanib beryapmiz. Aka, qog'oz olib olasiz. Xudo xolasa buni yetkazib olib kelib, narxi $1300. Ko'p odam hali motor bilan solishtiradigan akalar mana. Bu motor bilan bu motorda farqi bor. Iltimos, aqminglarni tenglashtirib, bunimiz Marg'ilonga xudo xolasa tushadi. Bunda ham o'sha listlarga keladigan to'rtli qora rastik list, miya motorlari собственный Xitoydan podzakaz keladi o'zimiz uchun. Aka, xudo xolasa aytganimizdek ma'qul qilib yetkazib berdik aka. Bo'ldi. Aka, kargo misol xizmati bo'lsa nomerni ayting. 90 524 1666. Abdurashid. Bo'ldi. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. Andijon shu Qirg'izistonga o'tkaziladigan joy. Buni shu kargoda nomerlari aloqaga chiqib, fonni akalarimiz nima xizmatlari bo'lsa, hamma yo'q yetkazishni deyapti. Xudo xolasa tushirib qo'yib ketyapmiz. Like, подписка ayamaymiz, sog' bo'lasiz.